Ha, bor. Qani? Manchi qo'l sindirish bilaman, oyoq sindirish bilaman, bosh yorish bilaman, ko'z chiqarish. Jinnimasaga unaqa demadimi? Sen tushunmading. San'atni tushunasan a? San'at. Ha, qanaqa san'ating bor? Alviya salat, karam salat, bodring salat, chimchi salat. Ey, man senga salat demadim, jinni. San'at, hunar deganda mana bu yerga kelgan odam tosh ko'taradi, mashina ko'taradi, dorga chiqib dor o'ynaydi, akrobatga tashlaydi, fokus o'ynaydi. Mana shunaqa san'at so'radi. Ha, unaqasi ham bor. Bormi? Ha? Qanaqasi bor? Fokus o'ynab berayim. O, fokus ham bilasanmi? Ha, zo'rlardan bilaman. Qanaqa fokuslar bilasan? Bu rekvizitlaring yo'q-ku senga fokus o'ynaydigan. Ha, menga rekvizit shart emas. Ha, shart emas. Yo'q, o'zim rekvizitman. Yana nima o'ynaysan? Yana dor o'ynayman, dor o'ynab berayim. Dor ham o'ynaysanmi? Manchi mana bu bir etajga ham o'ynash bilan, mana bu ikki etajga ham o'ynash bilaman. O'zi dorvozmisan? Ha? Manchi men tug'ilganimdan beri dorvozman. Mani dadam dorvoz. Ye, sizni dadangiz dorvozmi? Dadam bilan ayam turmush qurgandan keyin ayam ham dorvoz bo'lgan. Ha, keyin ayangiz ham dorvoz bo'lgan. Ha, keyin men tug'ilgandan keyin men ham dorvoz bo'ldim. Qoyil. Sizlar oilaviy dorvoz ekansizlar-da? Oilaviy dorvoz. Qoyil. Yanachi? Ha, yana men polvonman. Polvon hammisan hali? Ha, polvonman. Tosh ham ko'tarasanmi? Nima, sani polvonlaring tosh ko'taradi. Ha, bizni polvonlar tosh ko'taradi, qolaversa mashina ko'taradi. Ha, bo'lmasa sani polvonlaring mani oldimda чепуха. Siz demak polvonlardan ustun tomoningiz bor. Ha, ustun tomonim bor. Polvonlaring mani ko'rgandachi, Ha? ikki buklanib salom beradi. Rostdan a? Ha, rostdan. Polvonlarning ustoziman deng hali. Ha, ustoziman. San. Men. Tosh ham ko'targanmisan? O, men tosh ko'tarmayman. Ha, nima ko'tarasan? Men avtobus, vertolyot, tank, poyezdlarni ko'taraman. Qoyil. Menga qarang. Yo, bu polvonimiz bor, o'zi yetarli. Darvozimiz ham bor. Fokus yigitimiz ham bor. Masxaravoz. Ha, Kel ikkalamiz bitta o'yin o'ynaymiz. Yoshim achog'mi? Yo, hozir men senga shartini tushuntiraman. Bitta o'yin o'ynaymiz. Masxaravoz, mana. Ha, masxaravoz? Ha, masxaravoz. Ha, sumkalar bor. Qayerga ketyapsan shoshib pushib? Bu yoqqa, u yoqqa nima qilasan, jinni? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Yo, oyoq bilan emas, qo'l bilan, jinni. Qo'l bilan. Va alaykum, yaxshi yursanmi, yaxshi keldingmi? O'zing yaxshimisan? Yaxshi yursan. Ha? Ya, sekinroq salom ber. Hozir satrashingni qilib qo'yardim. Yaxshimisan? Yomonman. Nima sumkalarni ilib olib, bu yoqqa qarab shoshib tushib ketyapsan? Ko'ryapsanmi, ketyapman. Qayerga? Bitta savob aytmayman. Nimaga ketyapsan sumkalaringni olib? Ha, ketyapman. Qayerga? To'g'ridagilarga ayt, yo'l ochib qo'yishsa men ketaman. O'zi menga qara, shundoq olib yo'l ochiq xohlagan tomoningdan. Qayerga ketyapsan? Men sig'mayman. Tinchlikmi, nimaga ketyapsan? Ketaman, xafa bo'ldim. Kimdan? Ha, mana undan. Nimaga? Soqolingga bitta shukur bugun meni urdi. Ketyapsanmi shunga xafa bo'lib? O, men ishdan bo'shading dedi. Ha, ishdan bo'shading dedimi? Ha, bo'ldi, ketavering dedi. Ha, shunga xafa bo'lib ketyapsanmi? Ketyapman, sog' bo'l. Bu yoqqa masxaravoz, nimaga xafa bo'lasan? Men seni odamlarni xursand qilasan deb chaqirdim o'rtaga. Bu sumkangni berib yubor bularga. Ha, meni ishdan bo'shatdi. Ya, seni ishdan bo'shatmaydi hech kim. Berib yubor sumkangni bularga. Olib qo'y sumkasini. Sumkam bering. Ha, berib yubor sumkangni. O, ishonarli balam bu. Ha, ishonarli bolalar. O, aytib qo'y, buni mahkam ushlab o'tir, ichida puli bor. Olib qo'y. Ha, bo'ldi. Menga qara masxaravoz. Ha. Ana endi o'rtaga kelding. Keldim. Masxaravoz. Ha. Bu o'rtaga kelgan odamning qo'lida kasbi, hunari, san'ati bo'ladi. Seni ham qo'lingda biror hunar bormi? Bor. Masalan, qanaqa hunaring bor? Masalan, men osh yeyishni bilaman, go'sht yeyishni bilaman, samsa yeyishni bilaman, shashlik yeyishni bilaman. To'xta, menga qara, men senga ovqat yeysan deb so'ramadim. Qo'lingda hunaring bormi deb so'radim. Jinni? Ha, hunar. Ha? Bor. Qani? Manchi qo'l sindirish bilaman, oyoq sindirish bilaman, bosh yorish bilaman. Birovga bermaysan. Birovga ham bermayman. Yo'q, buni otib yubormaysan. Otisham yo'q. Yo'q, 3 marta sen o'zingga bekitasan mana shuni, xo'pmi? O'zimga. Ha, o'zingga. Agar 3 marta bekitganingda mabodo men bir martasiga topolmay qolsam, senga zo'r bitta mukofotimiz bor. Menga. Senga. Sovg'a berasan. Sovg'a. Rostdan. Ha, rostdan. Vallahi roziman. Kelishdikmi? Kelishdi. Shartlarini tushundik. Tushundim. Birovga bermaysan, Birovga bermayman. otib yubormaysan, Ot olmayman. ichini ham ochib ko'rmaysan. Ichini ham ochib ko'rmayman. Men teskari qarab turaman. Ha? Men 5 gacha sanayman. 5 gacha. 5 gacha. Sen esa Sen bekitasan. 5 gacha sanaguncha bekitib bo'lay. O'zingga faqat. Ha, faqat o'zimga. Ha, o'zingga. Roziman. Kelishdikmi? Kelishdi. Endi ukalar, sizlarni iltimos qilamiz. Masxaravoz qayerga bekitgandi, sizlar aytmaysizlar. Xo'pmi? Men o'zim topishga harakat qilaman. Kelishdikmi? Endi sizlar jim turasizlar. Tayyormisan masxaravoz? Shartini tushunding a? Bo'lmasam boshlading masxarabozlikni. 1 2 3 4 5 Tayyormisan? Va? Bekitib bo'ldingmi masxaravoz? Ja tezob bola ekansiz. Rosa tezob bo'laman. Uka, senga berganimni hech kimga aytma, topolmaysan, top. Ha, bemalol qidiruv. Alla mana qidiraman, bolalarga berib kelsan-u jinni. Ya, men senga aytma dedimmi? Ular aytgani yo'q. Kim aytdi? O'zing aytib qo'yding, bor olib kel, jinni bo'lsa nima balo. Men senga aytdim-ku, birovga bermadi. Yoki, ey, uni birovga berma, o'zingga bekittirib, ichini ham ochib ko'rma. Birovga bermadim. Ha, kimga berding? U mani bojam bo'ladi. Qanaqa bojang bo'ladi? O'zingga bekit, tushunding-a? Ha, o'zimga. Ha, o'zingga. Tayyormisan? Boshladik bo'lmasam. 1 2 3 4 5 Tayyormi? Masxaravoz? Ya. Bekitib bo'ldingmi? Ya, kim masxaravoz? Bekitdingmi? Ha, bekitdim. O'zingami? Yo'q, egizagimga. Xo'p, bemalol qidirmasam bo'laveradi, ha? Bemalol uyalmasa qidiruv. Xo'p, masxaravoz? Ha. Qayerga bekitding? Bilmayman. Agar Ha? haligi narsani, Haligi narsani. qayerga bekitganingni Xo'p, to'g'risini aytsang, qiyshig'ini ham aytmayman. yo agar mabodo to'g'risini aytsang, Tug'achi. Qanaqa tug'achi? O, hali mani ayam raddomda tuqqanda, Xo'p, Esmeraldoni kinosini ko'raman deb chiqib ketgan vaqti qornim och qolganda, keyin nima bo'lgan? Ayamni izidan chiqqan vaqtim eshik poq etib qisib qo'ygan. Xo'sh, O'shandan beri ko'tarilmaydi. Rostdan ko'tarildi. Ko'tariladi, hozir men senga ko'rsataman, qara. Varang, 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 varang. Hop, ana bo'ldi. Ha, bundan ortiq ko'tarilmaydi, ha? Yo'q, ko'tarilmaydi. Bunisini ko'tarchi. Mana. Ha, bunisi bundan ortiq ko'tarilmaydi. Masxaravoz, men shu qo'lingni davolab qo'yaman seni. O, davolanmaysan. Ya davolab qo'yaman. Davolama. Ya, katar. Bu yoqqa bekitib olsam, mana ishlargani qo'ling, jinni ushlab uni. Ikkita shart qoldi. Topsam xayrlashamiz, tushunding-a? Bittasida ham topolmasang, Ha? sovg'a meniki. Sovg'a seniki. Bal. Kelishdingmi? Tayyormisan? Boshladik bo'lmasam. 1 2 3 4 5 Xo'p, rahmat, muzika. Tayyormisan? Qaroringmi ish qilib? To'g'ri, ana shunday turib ol. Masxaravoz, o'ng qo'lingni tepaga ko'tar, chap qo'lingni tepaga ko'tar. Ana shunday. Jinni. O'rtaga tur. Ikkala qo'lingni tepaga ko'tar. Ana shunday turib ol. Bemalol qidirsa bo'laveradi endi. Qani? O, ana qochib ketdi. Mana, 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 mana. Qani? Kerak bo'lsa top ol. O'zim topaman, hozir ko'rasan. Masxaravoz, Ha. topaman, mana shu shlyapa. U shlyapaga teginma. Nimaga? Teginma. Nimaga? Voy, shlyapa tagida nima bor bilasanmi? Yo'q. 40 yildan qolib ketgan kal-kallam bor. Ya. Nima bo'ladi? Voy, shlyapa shunday ko'tarasan-u, Ha? hamma kal bo'ladi. Ya? Odamlarga yuqib qoladimi? Ay, yuqumli kal. Yo'q, hali shlyapani ko'targan soching bor-ku. Bor, chekkasida bor, o'rta ayrab bor. Va to'tachi. Ya, bu yoqqa bekitib olsan-u, masxaravoz, ol buni. Oxirgi shart, topsam xayrlashamiz, tushundingmi? Oxirgisi? Ha, oxirgisi. Yaxshilab bekitgin buni. Voy, sani 5 gacha sanaganing menga yetmayapti. Bo'pti, 10 gacha sanayman. Yetadimi? Yetadi. Bo'ldi, bo'lmasam boshladik. Tayyormisan? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Rahmat. Tayyormisan, qaroringmi, masxaravoz? Tayyormisan, qaroringmi? Masxaravoz, tayyormisan? Ey, masxaravoz. Masxaravoz. Bo'ldi, kel oldimga. Oldimga kel bo'ldi. Ya qanaqasan ey, bu yoqqa jinnimisan e? E? Ey! Nima bu er urgan ayolga o'xshab yuzingni bekitib olgansan? Bu yoqqa. Oldimga kel. Ha sen. Ha oldimga kel. Ha sen. Bu yoqqa. E oldimga kel dedimi? Ha sen. E oldimga kel. Iya. Bu yoqqa masxaravoz. Ey, mana oldimga kel dedim. Bor ushlab kel. Bor, zebrani bolasini bu yoqqa ushlab kel. Mayda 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 labida qarish mayda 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 labida qarish mayda. Bor ushlab kel. Mayda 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 bolagisi yosh mayda. Xo'p, bemalol qidirmasam bo'laveradi, ha? Bemalol uyalmasa qidiruv. Xo'p, masxaravoz. Ha. Qayerga bekitding? Bilmayman. Agar Ha? haligi narsani Haligi narsani. qayerga bekitganingni Hop, to'g'risini aytsang, qiyshig'ini ham aytmayman. yo agar mabodo to'g'risini aytsang, xo'p, Xudo xolasa men seni kelasi yil uylantirib qo'yaman desamchi. Mana. Ey jinni. Nimaga aytasan? Ha, uylantiraman deding-ku. Ha, uylantiraman desam aytaverasanmi jinni? Sen meni aldadingmi? Men seni aldamadim, seni sinab ko'ryapman. Ha, sinab ko'rding. Ha, sinab ko'rdim. Umuman seni uylantiraman desam aytmagin masxaravoz. Erga beraman desang ham aytma. Umuman aytmagin. Mayli. Tushundingmi? Tushundim. Ha, o'yinni boshida o'ynaylik. Tushundingmi? Endi tushundim. Boshlading. O'zingga bekit, gilamni tagiga ham qo'yma uni. Bo'lmasam boshladik. 1 Mayda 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 bolagisi yosh mayda. 2 3 4 5. Rahmat. Tayyormisan? Qaroraymi? Masxaravoz? Ha. Bekitdingmi? Bekitdim. O'zingga ish qilib? Ha? Bo'pti, qidiraverasan bo'laveradi, ha? Qidiruv, qidiruv. Mabodo uylantiraman desamchi? Ha, erga beraman desang ham aytmayman. Ha, bo'ldi, endi o'zingga kelib, ana shunday turib olasan. Xo'p, bo'lmasa men qidirishni boshladim, shapkani ko'tarib ko'ramiz. Yo'q. Yo'q. Cho'ntaklarni ko'ramiz. Masxaravoz. Ha. Hozir baribir topib olaman ko'rasan. Topolmaysan. Topib olaman. Topolmaysan. Topaman. Topolmaysan. Topaman. Topolmaysan. Topaman. Ha? Ya, uyalmaysanmi? Nimaga? Shuncha odamni oldida chamadonga napadina qilgan. Men haligi narsani qidiryapman. Ha, chamadonni qidirmaydi-yu. Bo'pti, shunday turib ol. Menga qara, to'g'ri turib ol. O'ng qo'lingni tepaga ko'tar. Balandga ko'tar, mana bunday qilib. Ha, tepaga. Ana shunday. Endi tushir. Endi esa chap qo'lingni tepaga ko'tar. Chap qo'lingni tepaga ko'tar. Ha, chap qo'lingni. Bo'l tez. Ey, menga qara, o'ng qo'lni ko'tar. Tushir. Endi chap qo'lni ko'tar. Ey, men senga o'ng qo'lingni ko'tar dedim. Tushir, chap qo'lingni ko'tar. Menga qara, jin, o'ng qo'lni ko'tar. Tushirma, endi esa chap qo'lingni ko'tar. Men oyog'ingni nima nima jinni, mana qo'lingni ko'tar. Bu ham meni qo'limmi? Sani qo'lingni meni qo'lim bo'larmidi? Ha, men qo'limni uyga tashlab kelgandim. Ha? Uyga tashlab keluvding? Uyga tashlab keluvdim, izimdan ergashib ketdi. Ko'tar mana shu qo'lingni. Ha, bu qo'l ko'tarilmaydi. Nimaga? Ay, kasal. Qanaqa? Tug'achi. Qanaqa tug'achi? O, hali meni ayam raddomda tuqqanda, Xo'p. Esmeraldoni kinosini ko'raman deb chiqib ketgan vaqti qornim och qolganda, Keyin nima bo'lgan? Ayamni izidan chiqqan vaqtim eshik poq etib qisib qo'ygan. Xo'sh. O'shandan beri ko'tarilmaydi. Rostdan ko'tarildi. Ko'tariladi, hozir men senga ko'rsataman.